إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، قبل أن نتكلم لازم نذكر بنسب رسول الله صلى الله عليه وسلم. بنو عبد المطلب هم أبناؤه وهم 10. عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، وحمزة ولا عقب له، والعباس وهو أكثرهم ذرية فله 8 من الولد، وأبو طالب وله 4 من الولد وهم علي جعفر عقيل وطالب، وكانت له أختان وهما أم هاني وجمانة، وأبو لهب وله 3 من الولد. Muhterem cemaatlerimiz, bugünkü Cuma'nın hutbesinin mavzusu bolsa Ali radıyallahu anhu toğrısıda. Müslümanlarınki halifesi, Müslümanlarınki emiri boğan ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki üyde, yaşap üyde ösken Ebu Talib'ninki oğlu. Ali radıyallahu anhu'nunki toğrısıda sözleyimiz. Ali radıyallahu anhu'nun toğrısıda sözleştiğin ilgari Ali radıyallahu anhu nagi tutuşudu, onun nesebi. O kim bilen bir tuqqan. Bunu azraq düşünüp edişimiz lazım. Şuna dastlabda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki kimninki balesi ekanligi, kimninki navresi ekanligi, bunu da azraq düşünüşimizge to'g'ri keladi. Abdülmuttalib'ninki 10 o'g'li bo'lib, Abdülmuttalib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki cho'ng dadasi. Abdülmuttalib'ninki o'g'li tuvandikcha Abdullah, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki dadasi. Ve Hamza, Abdülmuttalib'ning o'g'li Hamza. Lekin o kishininki farzand bo'lmagan. Ve Abbas olsa ham Abdülmuttalib'ninki o'g'illaridan biri. Ve bu kishininki ballari ko'p, yani bu kishininki 8 ta ballari bor deyilgan. Ve Abdülmuttalib'ning o'g'li Abu Talib asli ismi Abdümanaf. Abu Talib deb atılıp qelishi o'zininki Talib deb bir o'g'li bo'lganligi uchun Abu Talib deb atalgan. Yani Abu Talib'ninki 4 ta o'g'li bo'lib, u bo'lsa Ali radhiyallohu anhu ve Ja'far radhiyallohu anhu, Aqil ve Talib. Ve 2 qizi bo'lib, ularga 2 yani singlisi, yani ularniki bo'lib Ali ve Ja'farni demek. Ummu Hani ve Cumane.
degan shundoq Abu Talibniki, ya'ni Abdumanafniki bu tuvandikichi bolalari. Ham buning ichida mana Ali roziyallohu anhu Abu Talibning o'g'li. Mana buni bilib olish muhim. Bak Abdul Muttalibning ham o'g'li Abu Lahab. Ko'p anglaymiz buni. Abu Lahab degan la'natulloh alayhi. Ya'ni o kishi. Mana Alininki nasibining nadin kelib chiqqanligi, qas oiladan kelib chiqqanligini biraqur aniqlik. تعريف علي بن أبي طالب رضي الله عنه اسم علي بن أبي طالب هو علي بن أبي طالب ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد المناف. Mana tuvandiki mana bu iborada deyilganda Ali roziyallohu anhu bo'lsa Abu Talibninki o'g'li, ya'ni Abdul Muttallibninki navrasi, ya'ni Abdul Muttallib o kishiniki dadasi. Bularninki qabilasining ismi bo'lsa Hashim. Hashim deb ataladi ekan. Laqab Ali ibn Abi Talib لقب علي رضي الله عنه بأبا الحسن وأبا التراب. علي رضي الله عنه ننكي لقمه بوسا شنا أطلقا. يعني أبو حسن ديجنا علي رضي الله عنه ننكي حسن دب أغلب بغلق شو حسن دادس دب أطلقا. وأبا تراب يعني توبنا دادسي دب أطلق كلشي هم شنا أطلقا دايد. أطلب كذا بصر وهي كونية أطلقها النبي صلى الله عليه وسلم حينما وجده راقدا في المسجد وقد أصاب جسده التراب بعد أن سقط الرداء عنه فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يمسح التراب عنه وهو يردد قم يا أبا تراب قم يا أبا تراب رواه البخاري. Mana Abu Turab yani topining dadasi deb atilib qolishi bir kunisi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhuni izlab nerede topolmagandan keyin masjidga kelsa, masjidningki bir yon tarafida uxlab qolgan. O vaqtda endi faqat kimnikki ostiga bir tal raq yo'gaydigan gap, uning ustiga bir tal yaq yo'gaydigan gap endi ashunday kiyimi. Ustiga yo'galgan kiyim tushib ketgan holda, to'pi bedeniga tishlashgan holda uxlab qolgan. Peygamber aleyhisselam kaşı gelip topularını sürtüatkan halde topunun ateşi onların turgaya. Ve Peygamberimiz şu vakti şundan lakam bergen ki. Şunun tatip şundan değilgen deydi. Ali raziyallahu anhu'nun ki yana vilade. Ali ibn Abi Talib تعدد الروايات في تحديد السنة التي ولد فيها علي رضي الله عنه كما يأتي. علي رضي الله عنه ki to'lg'an vaqtida biraz ixtilof bor deydi. Hicratdan, ya'ni payg'ambarimizga vahiy kelishdi. Nubuvatdan 10 yil ilgari deganlar bo'lsa, ba'zilari 5 yil ilgari degan, ba'zilari 15 yil ilgari degan. Qanday bo'lsin, shu payg'ambarimizga vahiy kelishdan ancha uzunmay ilgari Ali raziyallahu anhu tug'ilgan edi. ولد قبل البعث ب10 سنوات. قبل بعثته ب15 أو 16 سنة. قبل البعث ب5 سنوات. نقل عن الفاكه عن علي كان أول من ولد في جوف الكعبة. Mana Kabe'ninki ichida eng dastlabki tug'ilgan bola Ali deydi. Ali raziyallohu anhu Kabe'ninki ichida tug'ilgan edi. Bu cahiliyet vaqtida shunday oyatlar borki. Endi Ali raziyallohu anhu'ningki nasabi tuvanlikcha. Nasab Ali ibn Abi Talib. Huwa asghar walad abihi Abi Talib ibn Abdul Muttalib ahad sadat Quraysh wal mas'ul an siyaqa fiha. Biz yuqori deganda mana bu yerda ham takrorlabdi. Ali raziyallohu anhu'ningki nasabi bo'lsa Abu Talibniki eng kichik o'g'li. Ve yani Abdul Muttallibninki navrisi bulup Abdul Muttallib şu vaqtning o'zida Qurayshninki ichida eng yuzi sharafi va yuzi ustun bu shunday bir kishi
ويرجع نسبه إلى النبي إلى نبي الله إسماعيل ابن إبراهيم. وعلي رضي الله عنه من Peygamberimiz okşar İbrahim Aleyhisselam'a nesebi yitip orada oldu. Neydi kardeşler? Kerramallahu veceh. تكفل النبي عليه الصلاة والسلام بعلي بعد أن أصاب قريش في إحدى السنوات أزمة شديدة تضرر الناس بسببها وكان أبو طالب كثير الأولاد فأتاه النبي مع العباس ليكفل كل منهما أحد أبنائه فيخفف عنه ضيقه فكفل عباس جعفر وكفل النبي صلى الله عليه وسلم عليا. Ali radıyallahu anh'ını kerramallahu veceh deyişimizdeki sebep Ali radıyallahu anh'u hakikaten takva, hayalık ve ömrüde kişilerin avretine karamagan. Şunun için kişiler kerramallahu veceh deb atıgan deyilirken. Ali radıyallahu anh'ununki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kepil bulab uyga olib kirishdiki sabab tubandikicha. Shu vaqtlarda Quraysh xalqiga yo'qsizlik, ya'ni suvdan qisilgan, tomoqdan qisilgan, yemak-shmaklardan qisilgan shunday bir yo'qsizlik bir holat yuz bergan bo'lib, bu vaqtning o'zida mana Abu Talibningki ballari jiq bo'lganligi uchun hem biraz kulu uçuk, sahih bağlılık için, kulda mal bulmaganlık için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve tağisi Abbas radıyallahu anhu buna maslahat işip biz birdim balısını biz öyle bekim edip biraz yükünü yengilletili der Ebu Talib'le teşekkür edik. Ali radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki ilkiga o'tadigan. Va Ja'far radhiyallohu anhu, Abbas radhiyallohu anhu'ninki ilkiga o'tgan holda mana bular ularni tarbiyalab beradi ekan va beqib beradi ekan. Va tarabba fi bayt an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem ve kana mulaziman lahu aynama dhahaba fa kana yadhhab ma'ahu ila ghar Hira lita'abbud was-salat. كما يذكر أنه كان قبل الإسلام حنيفا لم يسجد لسلم قط طيلة حياته ولهذا يقول المسلمون كرم الله وجهه. Mana biz yuqorida degandek bir gapni kamlatdim. Karramallohu vajha deyishga sabab bo'lsa, mana umrida butqa, ya'ni ibodat qilmaganlik uchun, butqa beshni egmaganlik uchun, butqa sajda qilmaganligi uchun shunday deyilgan. Mana Ali radhiyallohu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ilkiga o'tgandan keyin uyida davomli o'zining o'g'lida bir yerda yetib, billa tomoq yeb, billa suv ichib, billa sirtga chiqib, hatto payg'ambarlik kelishidan ilgari g'ori Hiroga billa chiqib, payg'ambarimizningki eg'irlik binasini ko'tarishib, payg'ambarimiz shada ibodat qilib, Allohning yaratgan osmon zamin nima uchun yaratganligidan tafakkur qilgan holda Allohni o'ylab g'ori Hiroda Ali radhiyallohu anhu billa namoz o'qisa namoz o'qib mana shunday payg'ambarimiz bilan shunday billa o'tgan. Ya'ni payg'ambarimizningki ilkida tarbiyalangan. Davomli payg'ambarimizga nima deganligini, nima ish qilganligini Ali radhiyallohu anhu bo'lsa ko'rib turgan. Ali radhiyallohu anhu bo'lsa Ali radhiyallohu anhu'ninki ayollari deydi. Zavjat Ali ibn Abi Talib. تزوج علي بن أبي طالب كرم الله وجهه بعدد من النساء وأنجب منهن عددا من الأولاد وبيان ذلك فيما يأتي فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يجمعها مع الآخر. Ali radhiyallohu anhu'ninki ailesi bo'lsa, Ali radhiyallohu anhu dastlabda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki
qizi Fatima bilan to'y qilgan. Fatima roziyallohu anhu, ya'ni anha davomli ular kichik vaqtda hamda bir-birini ko'rib, shunday cho'ng bo'lgan. Fatima roziyallohu anhaga bir necha xaridorlik kelgan. Ya'ni qizim bizga bersaldi, ammo hech kimga bermagan. Ammo Ali ibn Abi Talib to'y qilishni xohlaydi, ammo Ali roziyallohu anhuning qo'lida hech narsa yo'q. Shundan biraylar maslahat soladi ekanda, payg'ambarimizningki shu qiz bilan to'y qilgan, to'y qilmoqda. U degan odamga shunday deydiki, men bir mahram beradiganga hech bir binasam yo'q. Sen ahvolimni bilasan deb ularga shunday javob qaytargandan keyin u kishi shunday deydiki, sen g'am qilmaydi, payg'ambarimizningki qashig'i kelib cho'qim talab qilgin, cho'qim qizini beradi. Deganda Ali roziyallohu anhu payg'ambarimizning qashig'iga kiradi ekan. Men qizingizni izlayman. Qizingizga men to'y qizingizdan to'y qilishni xohlayman degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kulib turib, "Seninki beradigan bir narsang bormi?" degandan keyin bir narsam yo'q. Lekin ammo payg'ambarimiz shuni bilar ekanki, bir qalqini bor ekanda, urushda qalqi. 400 dirhamga yaraydigan. Payg'ambarimiz darhol buni sotqin, shuni bersang bo'ladi. Deb shuning bilan bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu bilan Fatimani shu yerda shuning bilan to'yini qilib qo'ydi ekan qarindoshlar. Hamda Ali roziyallohu anhuninki bolalari deydi. Abna Ali ibn Abi Talib min Fatima bint Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. وزينب الكبرى بنت علي بن أبي طالب وأم كلثوم بنت علي بن أبي طالب. Mana Ali roziyallohu anhu'niki Fatima roziyallohu anha onamizdan bo'lgan tuvanlikcha bu bolalari bo'lsa Hasan Husayn. Hammamizga nihoyat oson keladigan lafz, kichikimiz anglab kelgan va Muhsin deydigan bir o'g'li ham bo'lgan ekan. Va Zaynab al-Kubra va Umm Kulthum. Ve Umm Kulthum Umar roziyallohu anhu bilan to'y qilgan. Buni anglab qilishimiz kerak. Mana Hasan Husayn, mana bu mashhur bo'lgan ikki o'g'li. Va Muhsin ham o'g'li, ham Zaynab al-Kubra, Umm Kulthum. Mana Ali roziyallohu anhu'ningki avlodlari. Ammo boshqa ayollarni bu yerda zikr qilishning hojati yo'q. Boshqa Fatima onamiz o'lgan, tugab ketgandan keyin boshqa ayollar oladi ekan, ularning bolalari bo'lgan deyilgan. Ali roziyallohu anhu'ningki shaxsiyati qanday? Shaxsiy Ali ibn Abi Talib shaklun Ali ibn Abi Talib wasafahu al-wasifun faqalu kana Ali ibn Abi Talib rajulan rabi'atan ay wasit al-qama fi al-qama ذا لحية بيضاء عظيمة تصل إلى صدره كما كان عظيم الذراع وكذلك كان الساقه. Ali roziyallohu anhu o'troboy. Bakmi egizmas, pakamas, o'troboy bir kishi bo'lib, buni sifatlaganda shunday sifatlaydi deydi. Ali roziyallohu anhu'ningki soqoli uzun deydi, shu ko'ksga tushib turadigan, ammo oq. Oq soqoldan nomus qilmaydi qarindoshlar. Oq hadisda keladi. Musulmonningki yuzdagi nur deyilgan hadis bor ekan. Ali roziyallohu anhu'ningki bilagi nihoyatda uzun ham to'n deydi. Va yotisi tuti ya'ni uzun to'n deydi. Ya'ni kuchli demakchi. Va huwa saghirul aynayn
kethiru sha'r sadr. Maydasida tuk ko'pdi, ko'zininki, ya'ni ko'zi kichikdi deydi. Wal iktaf va aridul mankabayn. Ali roziyallohu anhuninki ya'ni g'uli kamridi deydi. Sal'ar ra's illa min sha'r abyaz min khalfi. Ali roziyallohu anhuninki beshining tuki tushib ketganlikka. Ya'ni beshining orqa tarafida azroq tuk bor, ammo u oqdi deydi. Mana sifatlaganlar, mana shunday sifatlayapti qardoshlar. İslam Ali ibn Abi Talib. Endi Ali roziyallohu anhu'niki qanday iymon keltirganligini dedik. Ali roziyallohu anhu shunday iymon keltirgan. يذكر في قصة إسلامه أنه دخل علي بن أبي طالب دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وزوجته خديجة رضي الله عنها فرآهما يصليان فاستغرب ذلك وسأل النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بأمر الإسلام. Bir günisi o hem de oğlu da hem de İsa bekvagan oğlu da bir bala hem de üzünki ciğer. Uyga şunda kelgandan keyin Peygamberimiz ve Hadice annemiz namaz o'qiyotganligini ko'radi ekan. Namoz o'qib bo'lgandan keyin Ali roziyallohu anhu so'rayotgan, bu nima ish qilsa najohda qilmagan bir ishni qilyapsizlar. Deganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nega vahiy kelganligini ve bu dinimizden İslam dini ekanligi ve Allah'ınki inson yani musulmon bo'lgandan keyin namoz o'qishga buyurganligini ve bunu tushuntirdi. Şimdi olan bu kichik bo'lgandan keyin darhol men otamga deb kelay. Otamdan so'rab kelaymi o deydi ekan. وأراد أن يخبر أباه أبا طالب فأوصاه الرسول بالكتمان. Derhal Peygamberimiz sen atanga demegin. Ama bunu ondan doğru çelmez ki mümkün. Deydiken ama ikinci günü bu rivayette de ve fil yevmillezi yelihi ca'a Ali radıyallahu anhu ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve kad va'al iman fi kalbihi fe aslama ve keteme islamahu ve huve evvele men amene mine's-sıbyan kema annehu minel aşara ellezî beşşerehum'un nebi aleyhissalatu vesselam bil cennet. Yani Ali radıyallahu anhu olsa şu ikinci güne iman keltirdi ekan. Ve Ali radıyallahu anhu imanını sıkıdı ekan. Endi dadis o'qib qolsa bo'lmaydi. Ve Ali radıyallahu anhu bo'lsa 10 kishi ya'ni cennet bilan bishorat berilgan bir kishidir deydi. Ali radıyallahu anhu ham cennetin bishorat berilgan deydi qardoshlar. Axloq Ali ibn Abi Talib فقيه علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ذا مكانة عالية من المعرفة والحكمة. وقال ابن شبرمة إذا ثبت لنا حديث عن علي رضي الله عنه أخذناه وتركنا ما سواه. وأنا علي رضي الله عنه حقيقة عالم يعني İslam dinida faqih. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki 6 çoğu olgan başkalardan köprek anlagan Muşunda bo'lganlik uchun uning ustiga Ali roziyallohu anhu butga sajda qilmagan va o'zining azroq aqlini deb bo'luvchi islom diniga kirib ketgan. Muşunda bir pak, qiyinimi pak, jismimi pak, iymonimi pak, muşunda bir kishi endi. Mana bu kishi payg'ambarimizniki yendi turib, Qur'ondan bo'lsin, hadisdan bo'lsin, nayda olimdi deydi. Mana bu yerda İbn Şubrama degan kishi shunday deydi. Biz boshqalardan bir hadisni anglasakmi, agar to'g'riroq deyilgan bir hadisni Ali roziyallohu anhudan anglasak, o boshqalarniki deyilganda biz uni olmaymiz. Faqat Ali roziyallohu anhuniki rivoyat qilgan hadisini olib deyilgan. Ali roziyallohu anhu endi o'zi qazo nimaga chiqqan va xalifa bo'lgandan keyin mana qanday kishi edi deydi qardoshlar. من أكثر الصحابة معرفة بأمور القضاء فقد ثبت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أرحم أمتي بأمة أبو بكر. Mana Peygamberimizden bir hadisini Anas ibn Malik degan sahoba shunda rivoyat qilib,
Mening ummatimningki eng mehribon ummatim bo'lsa, mening ummatimga meniki ummatimdan Abu Bakr deydi. Abu Bakr eng ko'yimchan bu shundoq deydi. Wa ashadduhum fi dinillahi Umarun deydi. Dinda nahayt ching turadigan, qilni ayniga beyniga tavratmaydigan, ya'ni dini islomda ching turadigan u kishi bo'lsa Umar deydi. Wa asdaquhum haya'an Uthman. Va rost so'zlaydigan va hayoliq ummatimdan bir ummatim bo'lsa Osman radhiyallohu anhu deydi. Wa aqdahum Ali ibn Abi Talib. Mana Ali radhiyallohu anhu bo'lsa, mana bu yerda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eng oxirida tasvirlab, ya'ni hukm chiqargan vaqtda to'g'ri hukm chiqaradigan. Bu meni tuqqanimdi, ya meniki yaqinimdi demasdan Allohning dini qanday ko'rsatsa, shu bo'yicha to'g'ri hukm chiqaradigan shunday kishi deb bu yerda Ali radhiyallohu anhuninki xilofatga chiqqan vaqtda va undan ilgarigi holatlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deb berdi. Ali radhiyallohu anhu haqiqatan din islomga jiq kuch chiqargan, din islomni jiqyaliga yoygan, ammo hayotining oxirida jiq fitnalarga duchor bo'lgan va buning uchun Ali radhiyallohu anhu ko'p sabr qilgan. Bu shunday bir kishi qarindoshlar. Ali radhiyallohu anhu hayotida 40 ming avqafaha 40,000 dinaran deydi. 40 ming dinar Allah yo'lida shu hukumatniki xazinasiga vaqf qilayotgan deydi. Ali radhiyallohu anhu haqiqatan shujoatlik, qaysar, bir yigit bo'lgan sifati bilan hamma odam qaysar. Ammo dushman oldida to'g'ri qo'lda qilishma vaqtda hamma odam qaysar. Ammo ba'zi vaqtda ko'p insonlar u qaysarlikka ishonmaydi. Masalan, qaysi degan vaqtning o'zida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zining o'rniga men hozir chiqib ketaman Abu Bakrdan, ya'ni hijratga. Sen izimni qolasan. Degan vaqtning o'zida Ali radhiyallohu anhu mana yerdagi o'ziniki mardligini, o'zining jenidan payg'ambarimizni yaxshi ko'radiganligini, agar kim birisi o'sha payg'ambarimizni deb uyga kirib agar pichoq solsa, ulab ketadigan gap. Mana shunday bir xatarlik bir holatda Ali radhiyallohu anhu bo'lsa, o'ziningki qaysarligini jo yerda ko'rsatgan. Mana Ali radhiyallohu anhu mana shunday bir sahoba bo'lishi bilan bir musulmonlarningki boshliqi bo'lishi bilan va nahayt kichik bil, nahayt taqvo, kechalari uxlamaydigan, kechalari tahajjud namozini tashlab qo'ymaydigan va o'zininki yendiki sahobalarni mushunday yaxshi amalga undaydigan mushunday bir xalifa edi qarindoshlarim. عباد علي بن أبي طالب كرم الله وجهه كان من أصحاب التهجد في الليل يحث غيره على مخافة الله واستشعار مراقبته لهم والتوجه إليه خوفا من عقابه ورجاء لرحمته مبينا لهم أن النفع والضر بيده وحده وأنه المنعم الوحيد عليهم ومالك كل شيء. من يقول دكاندك أركندك بالحقيقة مؤمن أركندك وقتا يعني جسارتlik, davamlık merdane, davamlık rastçıl, takva, Allah'ın dininde çın turuş, Allah'ta davamlık yakınlaşışına tiriş, keçileri uxlamay tahajjud o'qish. Mana bu narsani o'zininki atrofidagi sahobalarga davomli tavsiya qilib turadi. Chunki
yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, sana yetadigan bir narsa bo'lsin yoki yetmaydigan narsa bo'lsin, hammasi o kimning qo'lida deganda, kechimi kunduz seni ko'rib turadigan, seni bayqab turadigan bir Allohninki, hamma narsaniki maliki bo'lgan qudratli Allohning ilkida deyilgan qarindoshlar. Biz yuqoridagi bu narsalardan quliqimizdan, mo'qlig'imizdan olib, mo'qlig'imizdan chiqib ketsa bo'lmaydi. Mana bu narsaning birasini bo'lsa-mu amal qilishimiz kerak. Masalan, namozni ko'p o'qishni o'zimizga odat qilishimiz kerak. Rost so'zlashni odat qilishimiz kerak. Hayolik bo'lishni odat qilishimiz kerak. Va tavhidda chin turishimizni odat qilishimiz kerak. Tavhidsiz, kitobsiz kishilarning qishqa bo'lganda ularchi bo'lib qilib, keyin musulmonlar qishqa kelgan vaqtda bularchi bo'lib qolsak, o vaqtning o'zida haqiqiy musulmon bo'lgan bo'lmaymiz qarindoshlar. Alhamdulillahi robbil alamin. Wal-aqibatu lil-muttaqin was-salatu was-salamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي كرم الله وجهه وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اغفر لنا ولوالدينا والأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات منهم الأحياء والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة